Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida 7 Planet o'z kanali. Namanganda Changan brendi ostida kichik yuk avtomobillari ishlab chiqariladi. Namangan viloyatining Chust tumani hududida joylashgan Namangan erkin iqtisodiy zonasida Changan brendi ostida kichik yuk avtomobillari ishlab chiqarish loyihasiga start berildi. Bu haqda Daryo muxbiri Azizbek Abduvaliyev xabar bermoqda. Mazkur erkin iqtisodiy zona prezidentning 2018-yil 20-avgustdagi farmoniga muvofiq tashkil etilgan bo'lib, 681 gektar maydonni egallagan. Hozirda bu yerda umumiy qiymati 601 million dollarlik 18 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Ulardan ikkitasi Chust tekstil va Ifoda agrokimyo himoya korxonalari allaqachon o'z faoliyatini boshlagan. Xitoyning Changan brendi ostida kichik yuk avtomobillarini ishlab chiqarish xorijdagi vatandoshlar loyihasi doirasida amalga oshiriladi. Loyihaga so'nggi 10 yil davomida Birlashgan Arab Amirliklarining Ajman shahrida istiqomat qilib kelayotgan asli namanganlik tadbirkor Jobirxon Xomidov tomonidan 800 ming dollar 2 million dollar xorijiy investorlar ulushi va 3 million dollar bank krediti jami 5.8 million dollar miqdorida investitsiya kiritilmoqda. Namangan Changan Motors mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan loyihaning birinchi bosqichida yiliga 1800 ta 1-1.5 tonna yuk ko'taradigan 4 xil rusumdagi avtomobil ishlab chiqariladi va 120 kishi ish bilan ta'minlanadi. Keyingi 3 yil davomida mahalliylashtirishni 50%gacha yetkazish va mahsulotning 3dan 1 qismini Birlashgan Arab Amirliklari hamda Markaziy Osiyo davlatlariga eksport qilish ko'zda tutilgan. Tadbirkorning hisob-kitoblariga ko'ra, O'zbekistonning o'zida yiliga 20 mingtagacha shunday rusumdagi avtomobillarga ehtiyoj mavjud. Yaqin va uzoq xorij bozorlari inobatga olinadigan bo'lsa, ishlab chiqarish ko'lamini yanada kengaytirish imkoniyatlarini chamalash mumkin bo'ladi. Changan Motors tomonidan ishlab chiqariladigan avtomobillarga hozirning o'zida talab va xaridorlar yetarli ekanligi kishini quvontiradi. Kelgusida bu yerda ehtiyot qismlari tayyorlanadigan boshqa korxonalar ham paydo bo'lishi va yaxlit majmua yuzaga kelishi ayni muddao bo'ladi, dedi korxonaga tamal toshi qo'yilishi marosimida ishtirok etgan Namangan viloyati hokimi Xayrulla Bozorov. Korxonada 2021 yilning 1 choragida ilk avtomobillar ishlab chiqarilishi boshlanishi kutilmoqda. Azizlar, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Albatta kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni bizda tomosha qilib boring.